Agar reklamalaringiz sotmayotgan bo'lsa, demak mana shu 5 ta xatoni siz doimiy ravishda takrorlab kelasiz. Oxirgisi aniq sizda bor. Mahsulot emas, o'zini reklama qilish. Bu joyda foydani ko'rsatmaysiz, odamlarni qiziqtira olmaysiz. Ikkinchisi, reklamalaringiz o'ta murakkab, omma tushunmaydi yoki o'ta saviyasiz, omma ishonmaydi. Reklamalaringizda hissiyot yo'q. Vaynlarga qo'shib borasiz, u sizning reklamangiz emas. U vayn hisoblanadi. To'rtinchisi, reklamalaringizda call to action yo'q. Hozir hech kim telefon qilib sizdan mahsulot so'ramaydi. Odamlardan telefon qilish madaniyati ancha pasayib ketgan. Beshinchisi, auditoriyani bilmaslik. Boshqa birovni ko'rasizda, o'sha bloger bilan darrov siz ham reklama kontentlarini tayyorlaysiz. Yoki xohlagan joyingizda baribir natija beradi deb reklamalar tarqataverasiz. Bu pullarni havoga sovurgan bilan teng. Mana shu xatoni juda ko'pchilik oxirgi vaqtda takrorlayapti.